Bilasizmi, inson miyasi butun umr davomida neyronlar o'rtasidagi yangi aloqalar yaratishda davom etadi. Bu esa hayot davomida bilim olish, ilm o'rganish mumkin degani. Biroq turli xil gadjetlar odamlarning xotirasini sustlashtirayotgandek nazarimizda. Shu sababdan xotiramizdagi bilimlarni uyg'otish maqsadida O'zbekiston Milliy axborot agentligi Sovrinli bilasizmi loyihasini boshladik. Savollar oson, shartlar oddiy. Tarix, adabiyot, geografiya va mantiqiy yo'nalishlardan birini tanlang va yo'nalish doirasida 5ta savolga to'liq javob berib, maxsus sovg'ani yutib oling. Ishtirokchilar esa atrofimizdagi odamlar. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Sovrinli o'yinimiz bor, ishtirok etasizmi? Savollarimizga to'g'ri javob bersangiz, sovg'ayib olasiz. To'rtta yo'nalishimiz bor: geografiya, tarix, adabiyot, mantiqiy savollar yo'nalishi. Mantiqiy savollar. U sizniki, lekin undan ko'ra boshqalar ko'proq foydalanadilar. Sim. To'g'ri. 1 kg tosh og'irmi, 1 kg paxta? Teng kelasiz. Akam qayerda suvsiz bo'ladi? Ha. Qayerda suvsiz bo'ladi? Xaritada suvsiz bo'ladi, javob. Ha. Yilning qaysi oyida 28 kun bor? 28 kun? Yilning qaysi oyida 28 kun? Fevralda faqat 4 oyda 1 marta 29 bo'ladi. Yo'q, har bir oyda 28 kun bor. Har oyda 28-inchi sana keladi. To'g'ri. Nimaga odamlar orqaga burilib qaraydi? Chaqirishganda. Orqangizni ko'z yo'liga uchun qaraysiz. Ha. Rahmat ishtirokingiz uchun. Assalomu alaykum. Sovrinli o'yinimiz bor, ishtirok etasizmi? Qaysi davlat Gollandiya deb ataladi? Niderlandiya. Dunyodagi eng kichik davlatning nomi? Vatikan. Hindistonning rasmiy pul birligi? Rupiya. Baku qaysi davlatning poytaxti? Ozarbayjon. Dunyodagi eng uzun daryo? Nil. Va siz to'g'ri javob berdingiz hamma savolimizga. Rahmat ishtirokingiz uchun va sizga sovg'alarimizni topshiramiz. Yana ham bilimlaringizni mustahkamlab boravering. Rahmat ishtirokingiz uchun. Assalomu alaykum. Sovrinli o'yinimiz bor. 5ta savol beramiz. Siz to'g'ri javob bersangiz, sovrinni olasiz. Alisher Navoiy qachon tug'ilgan? 1441-yil. Ha, to'g'ri. Qor malikasi ertagining muallifi kim? Anders. Hamsa dostonida nechta doston bor? 5ta. Uchun bola qissasini kim yozgan? Abdulloh. Bas. Oxirgi savolimiz: Chingiz Aytmatov asarlaridan sanab bering. Oq kema. Keyin tuya va botaloq. Shu. Qo'yma, to'g'ri, rahmat. Qaysi yo'nalishdasiz? Mantiqiy, geografiya, tarix yoki adabiyotga oid? Geografiya. Geografiya. Qaysi davlat Gollandiya deb ataladi? Niderlandiya. Dunyodagi eng kichik davlatning nomini ayting. Vatikan. Hindistonning rasmiy pul birligi? Rupi. Baku qaysi davlatning poytaxti? Ozarbayjon. Dunyodagi eng uzun daryo? Afrikada. Nil daryosi. To'g'ri. Siz hamma 5ta savolimizga to'g'ri javob berdingiz va siz bizni sovg'amizni yutib oldingiz. Rahmat ishtirokingiz uchun. Yana ham bilimlaringizni mustahkamlab boravering. 5ta savol beramiz, to'g'ri javob bersangiz, sovg'amizni topshiramiz. Javob berilmay qolsangiz. Hech narsa bo'lmaydi, ishtirokingiz uchun rahmat aytdim. U sizniki, lekin undan ko'ra boshqalar ko'proq foydalanadi. Vaqtim bo'lsa kerak. Adashingiz, u sizning ismingiz edi. 1 kg tosh og'irmi, 1 kg paxtami? Ikkalasi teng. Okean qayerda suvsiz bo'ladi? Kartada. To'g'ri. Yilning qaysi oyida 28 kun bor? Ham oyida. To'g'ri. Nega odamlar orqaga qarashadi? Orqa ko'rinmaganligi uchun o'girib qaraydi. Bilmadim degin. Bilmasang nima qilib ishlamay santralda yuribsan. Rahmat ishtirokingiz uchun. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. 5ta savol beramiz, 4 javob bering. Alisher Navoiy qachon tug'ilgan? 41-chi, 1441-chi. To'g'ri. Qor malikasi ertagining muallifi kim? Kimdi? Andersonmidi? Barakalla, barakalla. Buni qarang. To'g'ri, malatsiz. Hamsa nechta dostondan iborat? 5ta doston. To'g'ri. Shun bola qissasini kim yozgan? Qirg'inlar. Ha, Qirg'inlar. 36-yil. To'g'ri, malatsiz. Chingiz Aytmatov asarlaridan sanab bering. Oq kema, Jamila. Oq kema, Jamila bo'ldi. Rahmat, javoblaringizni qabul qildingiz. Siz 5ta savoldan hammasiga to'g'ri javob berdingiz. So'rovnomamizga ishtirok etganingiz uchun rahmat aytamiz. Rahmat. Qaysi yo'nalishdasiz? Mantiqiy, geografiyaga oid yoki tarix adabiyotga oid? Qaysi birini? Mantiqiy bo'lsa, ya. Mantiqiy. U sizniki, lekin undan ko'ra ko'proq boshqalar foydalanadi. 1 kg go'sht og'irmi yoki toshmi? Teng. Ikkalasi ham 1 kg. Okean qayerda suvsiz bo'ladi? Kartada, menimcha. Xaritada. Xaritada, kartada.
Yilning qaysi oyida 28 kun bor? Hamma oyida. Nega odamlar orqaga burni qarashadi? Nega odamlar? Orqaga burni qarashadi. Chaqirishgan uchunmi? Yo, qarash uchunmi? Nima? Omadingiz orqasida ko'z yo'liga o'tib qolsa. Rahmat, prezident, 4-tasiga 4 javob berdingiz. 5-tasiga javob beramiz. Mana bittagina sovg'amiz qoldi. Qani keyingi g'olibimiz kim bo'ladi? Ketdik. Assalomu alaykum. Sovrinli o'yinimiz bor, ishtirok etasizmi? Assalomu alaykum. Sovrinli o'yinimiz bor, ishtirok etasizmi? 5-ta savol beram, to'g'ri javob bersangiz sovg'a olasiz. Savollarimiz 4 yo'nalishda bo'ladi: tarix, mantiq, geografiya, adabiyot. Qaysi birini tanlaysiz? Adabiyot. Alisher nomi qachon tug'ilgan? 1941-yil. 9-fevralda. Rahmat, to'g'ri. Qor malikasi asar nomi kim? Andersen. To'g'ri javob berdingiz, rahmat. Hamsa asarida nechta do'ston bor? 5-ta. Shun bola qissasini kim yozgan? G'afur G'ulom. Kingiz aytmas va asarlardan sanab bering. Qiyomat qars. Asrga tatib bo'lib kun. Qiyomat. Rahmat. Siz 5-ta savolimizga to'g'ri javob berdingiz va eng oxirgi sovg'amizni siz yutib oldingiz. Bilimlaringiz yana ham mustahkamlab boring va bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling. Loyihamizda siz ham ishtirok etishingiz mumkin. Bonus savol. Ibn Sinoning ta'kidlashicha, u har bir kishi uchun o'z-o'zini idora qilish ilmidir. U nima? Izohlarda javoblarni qoldiring va izohlarda to'g'ri javob bergan ishtirokchi bilan biz aloqaga chiqamiz va maxsus sovg'amizni topshiramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.